Assalomu alaykum, o'zbek yangiliklari. Bugun bizda yangiliklarimiz face to face yangi battle bo'lib o'tdi. Ruslan Fan Eminem bilan Azrep o'rtasida o'ta ajoyib bo'ldi deb aytaman. Mana bu shaxsiy fikrim va Doximni face to face battle ga taklif qildi. MC Shurik shu haqida bo'ladi va Ruslan Fan Eminem Minorga vizit tashadi. Biz Farg'onaga boramiz deb va versus qilmoqchi. Qani ketdi, kanalga podpisa bo'lishni unutmang, like bo'lishni unutmang, kommentariyada fikringizni yozib qoldiring. Chorladingiz. Keyingi ishtirokingizda kimlarni raqib sifatida ko'rishingiz? Minorni chaqirmoqchi. U Toshkentga kela olmas ekan. Biz Farg'onaga borishimiz kerak. Biz boramiz. Demak, bu vizif rasmiy. Minor yoshlar eshitdingda qo'l jangi emas, til jangi, milliy jangi menga yoqmagani, san hammani uzrab yer bo'lib tashaganing. Uzrab yo'q, bor faqat rep. Shuni bilib oling. Yetsa. Rahmat, tushunarli. Doximni taklif qilganmiz, xudo xolisi. May oylarida planda bor Doximni face to face ga chaqirish. Yaxshi battle bo'ladi, seriozni sapernik topish kerak edi. Mavzu. Anaqada ko'rganman, Rap Evolutsiyada ko'rishganman u bilan. Jodini 2-3 ta trekini eshitib ko'rdim, yaxshi. Yaxshi jod qilar ekan. Sana topikka tiqqanman jinna indama kinna beraman tinmay har so'zim tindiq baribir menga kirar ichingga qo'yadi mina kamina damina beradi gnida ninani ucha xarpachim kuchi zaxira misol beradi mana MC deb endi santalno hayron bo'lmagin ma o'sha bor reper zora peshonak shora har gapim to'g'ri sanga atalgan sakun makaka manga qaragin endi chidagin e'tibor ber chakakim to'xtama sani u yer mana bu yer face to face alif boga to'la bu kes mana bu uslub eshitin pes hatto sandan yangilar tez Boring shumi Ganvest seni hamma maqtaganda MC Shurik qariya yomon kishiliroq tayyorlandi deganda tfu 1 tinga qimmat rapper Oksimironmish yana nechta isming bor o'zi hammasini bir sana Sanga qurilgan bu shouda bitta gap aytaman. Olja qilib chaqirdinglar, ochko bilan qaytaman. Round